O'sha paytda hozir bitta, mana operatorlar biladi, u paytda uchta dublga ruxsat bor edi. Bitta dublda mani bir urdilar, shlyapamni uchirib yubordilar. Man to'xtadim. "Oyijon," dedim, "mani kechirasiz, sizga o'rgatolmayman, lekin man sizni norozi qildim. Uyimni tashlab, mana shuncha ovorayi sarson, hammani tashvishga solib yuribman qishloqda. Yana qizlar bilan mana bu yerda o'tiribman. Keling, oyijon, mani shapatilab uring, bitta uring, xafa bo'lmayman. Bitta dublda uring, ikkita dubl qoldi," desam, "Bo'pti, uraman," dedilar. Yana syomka boshlandi. Ikkinchi dublda yana urmadilar, yana shlyapamni uchirib yubordilar de. "O oyijon, oxirgi dubl qoldi, oxirgi dubl," desam, "Bo'ldi, oxirgisida uraman," dedilar. Uchinchisida ham urmadilar. Beriroq kel. E? Nima gunoh qildim man sizga, oyi? Nima gunoh qilganingni o'zing yaxshi bilasan, bolam. Qani oldimga. Keyin xafa bo'lganday bo'ldimda, ketdim nariyoqqa. "E, mani gapim nima bo'lardi? Bular o'z boshimcha ekan, bularni o'zini bilganini qilar ekan, biza bularni oldida kichkina odammiz," deb o'tib ketdim. Kechqurun baribir oldilariga kiraman, maslahatlashgani, qaysi joyni olamiz, nima deymiz. Oldilariga kirdim. "Oyijon, bir marta urmadingiz a mani," desam, nima dedilar deng? "Bolajonim," dedilar, "man onaman. Tarix bo'yicha kitoblarni o'qing, hikoyalarni eshiting. Kim o'zini bolasini shapatilab uribdi ko'pchilikni ichida? Yolg'onda kam uradi ona bolasini. Yolg'onda kam qarg'aydi bolasini ona. Mani bolam siz, qanaqa qilib ko'pchilik ichida man sizni shapatlab uraman?" Ko'zimdan yosh chiqib ketdi. Bu kinoni mana shunaqa ta'sirchan, shunaqa tarbiyaviy tomonlari bor.